valaykum assalom va wa rahmatullohi va barakatuh tushlarida qabristonda yurganliklarini ko'ribdilar keyin bir hayvon chiqib kelgan hamma qochgan u kishi istig'for aytganlar hayvon edi de deyaptilar keyin hayvon ketgan u kishiga zarar bermagan ya'ni qabriston o'liklar joyi bilamiz bu tushda işte ko'rilishi inson o'ngida um qalbi o'lik odamlar ichida yurganligiga dalolat qiladi kofir munofiq fosiq fojir shunga o'xshagan odamlar ichida yashayapsiz degani chunki alloh ala rasulullohga aytgan al mauta siz o'liklarga haqni eshittirolmaysiz degan ana bunda qalbi o'liklar nazarda tutingan haqiqiy o'liklar emas ya'ni shuning uchun ham aytmoqchiman bu yerda o'sha qabriston siz bir qalbi o'lik odamlarni jamiyatni ichida yashayotganlingiz endi hayvon nima edi u bu hayvon dobbatul arzga ishora dobbatul arz qiyomatdan avval chiqadigan maxluq bilamiz hadislarda uni sifatlari kelgan oyatda ham kelgan hattoki alloh aytadi agar odamzodga ollohning azob so'zi haq bo'lsa ularga yerdan bir hayvon chiqaramiz u hayvon odamlarga gapiradi odamlar bizni oyatlarimizga ishonmay qo'yganligini aytadi deyilgan demak hozir siz o'sha dobbatul arzni siymosini ko'ryapsiz o'zini emas chunki u qiyomatdan avval chiqadi u unga yetamizmi yo'qmi allohu alam o'sha o'lik şey, jamiyatni ichida olloh bir haqiqatparvar kishilarni chiqaradi hamma tumtarqi bo'lib qochadi degani tabiiyki o'sha şey, kofir munofiqlar haqdan qochadi ular va haq ahlidan qochadi ammo siz bo'lsa mana inshaalloh istig'for aytgansiz tasbeh aytgansiz u sizni oldigizga kelgan qo'rqqansiz lekin keyin ketgan endi o'sha haqiqat parvarda chiqaradi de deganimizda nima uchun aynan buni dobbatul arz ko'rinishida ko'ryapsiz deyilsa o'sha dobbatul arz qiyomatdan avval chiqqanda u kofirlarga ollohni bir g'azabi eng oxirgi qolgan mo'minlarga esa ollohni bir rahmati bo'lib chiqadi aksar odamga lekin allohni azobi bo'lib keladi u shuning uchun ham ularga ollohni azob so'zi haq bo'lsa o'sha dobbani chiqaramiz degan shunga o'xshash demak bu turgan joyizda ham olloh bir baloni jo'natishligi ehtimol o'sha balo sababdan keyin odamlar tum bo'lib qochishi keyin sizga esa tasbehingiz istig'foringiz sababdan olloh najot berishligiga ishora yunus alayhissalom dengizda baliq yutib yuborgan paytda olloh tda aytgan agar u tasbeh aytuvchilardan bo'lmaganda qiyomatgacha baliqni qornida qolib ketardi degan bir ariqni ichiga yiqilib qolib ketganligingiz ham bir boshpanaga kirib qolib ketishligingiz o'sha yerga ollohni bir balosi kelganda xulosa qilib aytadigan bo'lsak o'sha o'lik jamiyatni ichida yashayotgan paytingizda ollohni bir balosi kelsa o'shalarga inshaalloh siz u yerdan najot topasiz yoki alloh bir haqiqatparvarlarni odamlarni chiqarsa inshaalloh ularni qo'lidan ham siz najot topasiz agar mana tushda ko'rgan tasbeh istig'forlaringizni ko'paytirsangiz allohu alam